Так, бу ахтамаган кояш панеллари YouTube'da өткен алганды. Так, 7-тадан 14-та панел, һәр биттәсе 550 ватттан 707 киловатт булыпты. Шу һәр биттә панелдә үткән елда 181,5 доллардан алынганды. Бу ел менә без кичә Бигал акәнкегә алып килдек. Бигал акә 10 киловатт алып килдек Бигал акәнкегә. Уны худды менә шунака панел şu markası hem şundan 93,5 dolardan aldık. Xullas 1 vatı 0,17 sentten çıkart. Hazır endi keçe bizde şunday aldık, lekin endigisini 18 sentten satamız deyapti. O degani bitta panel hazır 99 dolarga çıkartı. Keçe 93,5'ni aldık, lekin uje 99 dolardan endi satamız dedi. Narxı şunday o'rnatchilarda o'rnatchilarda bu kishini o'zi o'rnatgan hammasini. Suv chiqarish ham tak suv chiqarishini shlangni bir joyga ulab uzoqroqdan ulab qo'yibdi. Uni hozir ko'rsatolmay qoldim. Xullas normal chiqyapti. 4 kilovatlik nasos 3 faz to'lib chiqaryapti. Hozir abitda. Endi abit ham emas, u pishin yoki ertalab bo'lgan taqdirda ham 9dan 18 dan desak ham bo'ladi, 6 lardagacha normal chiqarar. Bu burilmaydiganida, agar buriladigan bo'lsa, quyoshga yana foiz ko'payaveradi. Keyin 7 bo'lyapti bu. Narga 4 kilovatt bo'lgandan keyin 4,5 sarflagan taqdirda ham 1 ga 2 dan kamroq bo'lyapti-da. 1 ga 2 bo'lganda 9 kilovatt bo'lardi. Xullas bizda kelajagimiz endi baribir shu bilan bog'liq bo'ladi, chunki elektr energiya qimmatlashib ketyapti, hali yana qimmatlashadi. Даже Kanadalarda men bir ikkita kanallar kuzatib boraman, kanadalik nimalarda, o'zbeklarda. O'shalar qo'yyapti-da, Kanada endi dunyodagi eng boy davlatlardan, aholisi 40 million bo'lsa, dunyoda territoriyasi bo'yicha 2-chi o'rinda turadi. Keyin neft, gazga ham o'ta darajada boy mamlakat, xalqi ham juda ham boy yashaydi. O'sha davlatda quyosh juda ham yana bitta minus tomoni, quyosh juda ham kam tushadi. Chunki shimoliy mamlakat xuddi bizda Sibirdagi Rossiyaning Sibir o'lkasiga o'xshagan joy. O'shalar qo'yyapti, bizlar endi serqiyosh bo'lib 100% qo'yishimiz shart deb o'ylayman. Effektivligi jihatidan majburiyat uchun emas, effektivligi jihatidan buni qo'yishimiz shart. Uyga endi uyga bo'ladigan bo'lsa, misol uchun 2 kilovatlar bo'ladigan bo'lsa, mana bu 4-tasini olish kerak bo'ladi. Bemal uyga hamma narsaga yetadi. 2 ta akkumulyator bo'lsa, 1 ta xolodilnik. Agar konditsioner bo'ladigan bo'lsa, konditsioner bo'ladigan bo'lsa, katta konditsioner, o'rtacha shu domashni nimalarga bo'lsa, magazinlarga emas, kichkinasidan bo'lsa, 4 ta akkumulyator qo'yish kerak. Mana bu paneldan 10 ta bo'lsa, bemal yetib borar. Narxi hozirgi paytda bizda anchagina yaxshi tushgan. Endi chunki Xitoyda tushgan bu narxi. Juda ham ko'payib ketgan ishlab chiqaruvchilar, o'shaning uchun bular narxi tushgan. Umuman olganda o'zini oqladi mana. Men yuqorida bitta nima qildim, rolik qildim. Bu kishini o'zi ham gapirdi. Bu o'zini oqladi mana. 1 yil o'tdi, effektivlisi asosiysi mana yangi deb o'tiribdi hali ham. Effektivlisi tushgan yo'q hali. Misol uchun aziz mana soat 2 bo'layotgan bo'lsa shu bilmayman, balki 100% effektivlikda ishlayotgandir, balki kamroqdir, lekin mana yil o'tyapti hali, lekin biron marta hech qanday muammo bo'lgani yo'q deb aytyapti o'zi ham. Shunaqa gaplar. O'rnatishni tavsiya qilaman azizlar, o'rnatish kerak buni.